Mana shunaqa CF Moto MT 650 Touring Enduro versiyasi CF Moto'ni ko'rayotganingizda ham priborkalarni hozir qisqacha abzor qilamiz. Bu texnikamiz nozim ijozga beryapmiz. Xudo xohlasa bu to'liq abzor qilamiz bu modelga. Shuning uchun hozircha qisqacha abzor qilib ko'rsataman. Bu tsifrblatda hamma kerakli ma'lumotlar bor. Turing mototsikl bo'lganligi sababli. Так, bu yoqda значит лобовой oynalarimiz regirovka bo'ladi, bokovoy zashitalari bor, vetra zashitalari, mototsiklning podveskalari Kayaba, oldini ham orqasi ham regulirma, polностью regulirma, отбой сжатия hammasi. Mototsikl ikki xil rejimda ishlaydi. Mana touring rejimi bor, sport rejimi bor. Dvigatelning ishlashi rejimlari, mana bitta qisqacha test drive qilsak. Benzinimiz azgınca kamroq. Mototsikl juda rezina. Ishlashlarni ko'ramiz. Gravika, gaz. Podveska zo'r, ko'p hali u man taqilamaydim. O'yladimki, shu min qiladi. Aparatımız bomba. Endi treylerga yuklaymiz va egasiga topshiramiz. Aytganchalik ko'rganingizdek parasi turib-turib o'zi o'chiradi. Bitta zamogimiz hali yoqilgan, dvigatel o'chirilgan sabab dehqonlari yonilgan turibdi, faralar avtomatik o'chiriladi. Juda aqlli qilingan sistema.
bu mototsiklimiz ne Maksim akamizga beramiz. U kishi bizda o'tgan sezonda Dayan 300 talikni olgandilar. Birinchi mototsikllari edi. Juda yoqdi o'sha Dayan 300. U kishiga ancha gaplashib qoldik o'shani masalasiga. Hattoki uni hard enduro sifatida ham haydaganlar tog'laga mototsikl o'ta nadjorligini ta'kidlab o'tdilar. Va mana bu sezonga o'zi kattaroq 650 talik mototsiklimizni xarid qilyaptilar. Xudo xolasa yaxshi xizmat qilib bersin mototsiklimiz ham. Siz bilan Kamina hayot hidoyatida keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.